Bu ham Android голосовой lik. 900 ming so'mdan boshlansa пылесос larimiz, bag'i eng nimasi 1,5 milliongacha. Assalomu alaykum, Rekuz obunachilari. Hammalaringizni Ramazon ayyomi bilan muborak etamiz. Mana bizda yana televizorlar sotuvda boshlandi. Har xil turda televizorlarimiz bor. 32 dan to 75-85 gacha bo'lgan televizorlarimiz bor. Kimga qanaqa televizorlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 32 oddiyimiz, misol 1 million 200 ming so'm. Smart Wi-Fi'miz bor. 35 yoziladi, 32 bo'ladi. YouTube ulanadi. Telefon ulab ko'rsa bo'ladi, onlayn darslar qilsa bo'ladi. 1 million 500 ming so'm. Smart Androidimiz bor, 1 million 600 ming so'm. Android голосовой ligimiz bor, 1 million 700 ming so'm. Bundan tashqari mana Monix brendidagi фирменный haqiqiy 32 lik televizorlarimiz bor. Bu ham Android голосовой lik, bu ham 1 million 700 ming so'm. Официальный servislar bor hamma viloyatlarda. Bundan tashqari mana 43 yoziladi, 40 bo'ladi. Android голосовой ikkita pultli bo'ladi. Bunga российский kanallarda ham установка qilib beramiz. Internet orqali bemalol прямой эфир без антенна ko'rsa bo'ladi. 45 liklarimiz bor. Android голосовой ikkita pultli bular ham. Bularimiz 2 million 600 ming so'm. Ikkita pult bo'ladi. Bunda ham Google Play Market hamma narsasi bo'ladi. Bemalol ulanib, Telegram boshqa narsalarni ham tortib bemalol ko'rsa bo'ladi. 8 GB xotirasi bor. Keyingimiz mana 55 yoziladi, o'zi aslida 50 bo'ladi. Bu ham Android голосовой lik. Bunimiz 3 million 900 ming so'm. 55 lik mana Monix, bu ham haqiqiy 55, чисто 55 yoziladi, 55 bo'ladi. Ekran защитник lari bor. Bu ham Android голосовой, faqat bunda bitta pulti bo'ladi. Bemalol hamma narsani tortib bemalol ko'rsa bo'ladi. Bunda ham akkauntni ochib olib qilsa bo'laveradi. Hamma funksiyalari bor. Bunimiz 4 million 700 ming so'm. Keyingimiz mana Hisense 65 lik, чисто 65 bo'ladi. Ekran защитник lari bor. 4K ultra hamma narsasi bor. Bunimiz 6 million 800 ming so'm. Undan keyingimiz mana 75 ligimiz bor. Toshiba. Bu ham hamma nimasi bor, ekran защитник lari bor. Pulti bitta bo'ladi. Pultlar temirli, mana hamma funksiya bor. Video funksiyasida ishlaydi. Buni ham bemalol заказ qilsanglar, доставка qilib beramiz. Hamma funksiyalardan bor. Bunimiz 9,5 million. Undan tashqari 85 ligimiz bor. 85 ligimiz endi joyimiz torligi uchun qo'ymadik. 85 lik kerak bo'lsa ham bemalol заказ qilaverasizlar. 1 million 1100 dollardan unimiz. Xo'p, televizor hamma бытовой nimalar bor. Endi undan tashqari mana kimga kir mashina, gaz plita, холодильник, mana bundan bog'i холодильник ka odamlarda ehtiyoji уже oshib boryapti. Kerak bo'lsa bemalol aytaverasizlar. Холодильник larimiz eng arzoni 2 milliondan boshlanib, kichkinalar. Xo'p, kattasi 5,5-6 milliongacha bor. Endi u katta 2 metrliklarimiz ham bor. Mana hozir bu yangi firma keldi, Valna. Xo'p, mana bemalol kompot nimalarni холодильник ni ichiga mana qo'yib yurmaysizda, mana shunga quyib qo'yasiz. Uni stakanga mana bu yerdan quyib bemalol ichib muzdekini ichsangiz ham bo'laveradi. Buni xuddi shu narsasi yo'g'i ham bor. Морозильник ka pasti alohida, tepasi alohidaligi bor. Artellardan bor. Xo'p, gaz plitalarimiz bor har xil turda. Eng arzoni 1 million 50 ming so'mdan boshlanadi. Monix bu ham. 1 million 200 ming, 1 million 300 ming, 1 million 450 minggacha bor. Panel gaz plitalarimiz. Xo'p, bunaqa духовка li gaz plitalarimiz 2 million 250 ming so'mdan boshlanib, 2 million 850 minggacha bunimiz ham bor. Bularda ham доставка si bor. Xo'p, endi undan tashqari kir mashinalarimiz mana avtomat bug' bilan ishlaydi. Invertor motor, 10 yil motor garantiyasi, 3 yil официальный servis xizmat ko'rsatishadi. Aynalari 2 qavat, Zifler 6 kilolik. Bunimiz 2 million 900 ming so'mdan boshlanib, boshlang'ich narxi. Ag'i 7,5 milliongacha ketaveradi kilosiga qarab. 10 kilo, 8 kilo, 7 kilo, 6,5 kilo. Xo'p, undan tashqari mana пылесос lar bor har xil turda. Misol mana shuni deylik 900 ming so'mdan boshlansa пылесос larimiz, bag'i eng nimasi 1,5 milliongacha. Har xil turda bor, bemalol kimga qanaqa kerak bo'lsa, Artel, Starlux, LG, Fairy bor mana bu ham haqiqiy brend firmalardan. Domestos bor. Gazga mana вытяжка lar kerak bo'lsa, bemalol har xil turda turbo, ikkita motor, bitta motorli вытяжка larimiz ham bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimizni qoldirishadi, xudo xohlasa. Shu quyidagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Духовка, микроволновка, hammasini jamu jam qilganda sizlarni ham ko'p vaqtlaringni olmaymizda. Qisqasi, kimga qanaqa бытовой texnikalar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Sizlar bilan gaplashganimizdan bag'oyat xursand bo'lamiz. Qo'limizdan kelgancha, xudo xohlasa, yetkazib, sifatli narsani yetkazib beramiz sizlarga. Aziz kuzatuvchilar, mana ko'rib turganinglardek, barcha turdagi televizor hamda бытовой texnikalarni Sirojiddin akadan arzon narxlarda xarid qilsanglar bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beradi. Доставка si mutlaqo bepul. Mahsulot qo'lingizga borganidan so'ng to'lovni amalga oshirasiz. Sirojiddin aka, mana bizni ko'pdan beri kuzatishyapti. Shularga qanaqadir konkurs qilib, bonuslar yaratib bersak, nima deysiz? Bo'laveradi. Mana anchadan beri Rekuz kanalida o'zimizni reklamalarimizni qo'yib boryapmiz. Shu kuzatuvchilar uchun layk bosib, nima, nomerini yozish kerakmi bular? Shunday. Bo'ldi. Kim ko'p layk yozib, nomerini qolgizsin, birinchi o'rin shu tanlab olamiz. Bo'lmasa o'zingiz tanlab, halol qilib, tanlab olasiz. Bitta пылесос beramiz. Misol, ikkinchi o'rin shu bo'lgan odamga bitta chopper beramiz. Uchinchi o'ringa mana bitta dazmolni tanlab oladi o'zi. Videosini qilib beramiz, telefon nomerlarini qolgizsin. Qaysi dazmolni beray deymiz, mashina desa, shuni berib yuboramiz, xudo xohlasa. Xudo Halol xohlasa. qilib, o'zingiz nimasini yozganlarini o'qib, kommentariyalarni, xudo xohlasa, yozsa, o'tkazamiz shartini. O'tkazib, Xudo xudo xohlasa. xohlasa, Ramazon oyida ham yaxshi bo'ladi, ham qiziq, ham savob bo'ladi-da. Xudo xohlasa. Endi buni sharti shunaqaki, bu videomizni просмотр i 50 ming просмотр dan oshsa, shu oyda yakuniga ko'ra, xudo xohlasa, onlayn prямой efir qilamizda, g'oliblarni kommentariya orqali aniqlaymiz. Albatta, layk bosib, telefon nomeringizni yozib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Xudo Demak, xohlasa, bo'ldi. e'tibor uchun kattakon rahmat. Hammaga omad tilab qolamiz. Sog' Aka, bo'linglar. salomat Ramazon bo'ling. muborak bo'lsin hammaga.